Xabaringiz bor. Tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlash va himoya qilish tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmon asosida bosh vazirning tadbirkorlar murojaatlarini ko'rib chiqish qabulxonalari tashkil etildi. Bugungi kunda mazkur farmon ijrosiga mas'ul ishchi guruhlar hududlarda soha vakillari bilan uchrashuvlar o'tkazmoqda. Muxbirimiz Toshkent viloyatining Parkent tumanidagi muloqot misolida mavzuni davom ettiradi. Tadbirkorlar sonining ko'payishi bu yangi ish o'rinlari, mahallalar obodligi, xalqning farovon turmushi demakdir. Keyingi yillarda sohani rivojlantirish, ishbilarmonlar uchun imtiyozlarni ko'paytirishga alohida e'tibor berilayotgani nafaqat hududlar, balki mamlakat miqyosidagi taraqqiyotda ham muhim o'rin tutadi. Xo'sh, bunday imtiyozlardan bugun tadbirkorlar qay darajada foydalana olyapti? Faoliyatini rivojlantirish uchun ular oldida qanday to'siqlar turibdi? O'tkazilgan uchrashuvda shu kabi masalalarga alohida e'tibor qaratildi. Bizda masalan Paynetdan daromad oladigan bo'lsak, Paynet kompaniyasi bizga 2.5%ni vaznagrajeniya chiqaradi. To'liq. Endi qaraylar-da, 1 milliardni 2.5% qancha bo'ladi? 25 million bo'lsa-da, bizga 40 million to'lasiz. Internetda hozir men ko'rdim-da, yaxshi tushunmaganim, buni tushunmas edim. Qaytarilgan qarzlar agar bo'ladigan bo'lsa, yaxshi tushunib kirmas edim. Mana shu masala bo'yicha hamma tadbirkorlar hozir ziyon ko'rdi. Shuningdek, uchrashuv doirasida tadbirkorlardan undirilayotgan qo'shimcha soliq turlari bilan bog'liq masalalar muhokama markazida bo'ldi. Bundan tashqari, ishtirokchilar tomonidan tadbirkorlik uchun yer maydonlari ajratish, imtiyozli kredit olish va shu bilan bog'liq boshqa savollar ham o'rtaga tashlandi. Aksariyatiga shu joyning o'zida yechim topildi. 2018 yili fevral oyi hokimimiz qarori bilan menga ingliz tili, rus tili, koreys bog'chasi uchun yer ajratilgan. Manda muammo bo'layotgan narsa bank bilan kredit masalasida. Qancha kredit olish uchun boshida bizdan zalog so'ralmagan. Shunda ham mayli deb zalog oboramiz, zalogga qaytarib yuborishdi arzon baholi. Shuning uchun hozir mana 1 yildan oshib bo'ldi bank bilan kredit olishda muammo bo'ldi. Sayyor muloqot doirasida tushgan barcha savollarning ro'yxati shakllantirildi va o'rganib chiqish uchun tegishli idoralarga yuborish yuzasidan qaror qabul qilindi. Mana hozir bu bosh vazir qabulxonasiga murojaat qilishni bir oson yo'li bir tadbirkorlarga murojaat qilib aytmoqchimanki, qisqa telefon raqami orqali 11.00 raqamiga qo'ng'iroq qilishsa, ularga murojaatlarini 24 soat mobaynida murojaatlarini qabul qilishadi va o'zligisiga shaxsiy raqam berishadi. Ushbu shaxsiy raqam orqali o'zligisini murojaatlarini doim nazoratda ushlab turishligisi qulay bo'ladi. Eslatib o'tamiz, tadbirkorlar bilan bu kabi sayyor uchrashuvlar joylarda davom etmoqda.